Assalomu alaykum, qadrdonlar. May oyining prizlari boshlandi. Xudo xohlasa, mana xolisona akalarimiz, xudo xohlasa, tortishni boshlaydilar. Keling. Tortavering. Qani? Aylantir, aylantir. Qaramaysizmi, qaraysizmi, farqi yo'q. Vaqt kulgan bosaveramiz. Xudo xohlasa, telefon qilishni boshlaymiz mana. Mana, xudo xohlasa, birinchi klientimizniki ekan. Xo'p, 2 650 000 so'mlik. O, ashna zo'r. Mana. Zo'r. Xo'p. Keyingisini tortaveringlar. Tortavering, aloqaga chiqishyapti. Bismillahirrahmanirrahim. Bitta aylantirib olmaysizda, tog'a. Bitta aylantirib oling. Indamay desam ularni. Ularni. Tort. Xo'p, birinchi klientniki ketdi mana. Qani, bismillah. Bittami? Xo'p, mana. Keling. Vodat. Mana vaqtli odamniki 10 million so'mlik savdo qilgan ekan. 10 100 000 000. Ha, mana 8lik. Xo'p, ikkinchi odam. Alo, assalomu alaykum. Tortib bering. Tuzukmi, Saidjon? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Mana tegirmonda Akfadan bezovta qilyapmiz. Boringiz. Shu priz chiqib qoldi. Xudo xolasa, bugun vaqtinglarga qarab kelib 300 ming pul mukofotimiz bor, kelib olib ketinglar, xudo xolasa. Yo'q. Rahmat. Ha, o'sha joy. Boringiz. Xo'p bo'ladi, sog' bo'ling, kelaverasiz. Xo'p, charchamang. Xo'p, keyingisi 08 00 egasi 1 200 000 so'mlik sovg'ani egasi telefon qilyapmiz. Torting. Xo'p, kelinglar, tortaveringlar. Aka, tortaveringlar, vaqt cho'zilib ketib qoladi. Уже nomerlarni ko'rsatib o'tib ketamiz-u. 8. Tortaveringlar. Xo'p, bittasiga qildik. Qani? Xo'p. 7 200 000 so'mlik. Nomerni ko'rsatib. 1385. 1385. Ha? Ha, bo'ldi. Xo'p, to'rtta bo'ldi. Kelinglar. Tortaveringlar. Alo, assalomu alaykum. Hoji aka, tuzukmisiz? 20 ta. Alloh yaxshimi? 20 ta, 20. Tegirmondan Akfadan bezovta qilyapmiz. Tegirmon Akfadan. Oh, bugun aylantirib qo'ying qog'ozni. Ha, bunday qilsak 10 14 million 10 million 100 lik savdo qiluvdingizmi? Akfa oluvdingizmi? Ana, qayerda qo'yasiz? Xolis ol insonlar, klientlar bular. Tog'a, tortavering, aylantirib. Bu yoqda Joni operatorimiz sog' bo'lsin. Aka, telefonlashyapti. kelaverasiz, pul yutuq chiqdi. Ha, joni sog'. 94. 300 ming so'm. Ha, 3 O, million sizniki 590 10 millionlik. ming. Yil oxirida xudo xohlasa umraga ham o'ynaymiz, aka. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Ha. 7 970 000. Bo'ldi, gap yo'q. 72 66 16. Xudo xohlasa, yo avvalgini sotgan edik buni. Mana bu omadda, kimga bo'lsa chiqaveradi, xudo xohlasa. Aka, tortaveringlar, o'chib bilan. Tortaveringlar. Xudo xohlasa. Просто Bo'ldi, hoji aka, uni годовой da o'ynaymiz. Bu safar 300 ming pul mukofoti ham chiqqan. Xohlasangiz, ana shu ustani o'zini jo'natkazib yuboring, berib yuboramiz. 550 ming nomerlari. Ki? Nomerlari Ha, hoji yozilmagan ekan. Ha. Telefon nomeri yozilmagan ekan. Bir Tashlayvering. Bo'ldi, hoji aka, xo'p bo'ladi. Aha. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi, hoji Xo'p, aka. 686 64 Sog' bo'ling. 15 raqami mana, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Yashang, joni sog' bo'lsin, charchamang, hoji aka. Ming kami, Turganlar ham biror Ikkita bo'ldi, ikkita bo'ldi. 3 4 5 6 7 8. Bo'lib ketaylik. Ha, oladi ham bor, ikkita bor. Qani? Ko'pidan ovoz. Ha, bo'laveradi. Ha, 9-ishtirokchimizniki. Xo'p. 6 110 000 so'mlik To'raqo'rg'onlik akamizniki ekan. Nomerlar chiqyapti. Ha, onlayn jo'natilgan. Onlayn narsalar. jo'natilgan. Aka, telefon qilamiz. Keling, aka. Ha, tortib aka, sizlar ishi. Keling. Oybek, tort. Yana 10 ta tort. Yaxshilab aylantiravering, qo'rqmang, aka. Aylantir. Qolar, mana shu turganlar ham birorta. Ha, inshaalloh. Qachondir chiqadi-da bu baribir. Nasib tursa chiqadi qachon. Nasib. Mana shu ishlab tursa chiqadi. Mana 1 million so'mlik akamizniki. 1.20 ga. Xo'p, 61 51. Telefon qilamiz. Ha. Keyingisi. Keyingisi. Aka, tortaveringlar. Bosavering. Yaxshilab aylantirib yuboring, tog'a, bitta yaxshilab aylantiring. Ana aylantirish. Ha. Ana. Hali xursandchilik anaqasi bo'lyapti-da bu yerda. Alloh nasib qilsin. Ana, yana keldi odam. Keling. Ha. 1 280 000 so'm. Yana 1975 1 200 000 so'mlik savdo qilgan akamizga aloqaga chiqamiz, xudo xohlasa. Tortaylik. Buni aralashtirish kerak. Ha, alla. Alla. Keling, aka. Keling. Assalomu Keling, alaykum. hoji aka, siz ham tortib beraverasiz. Qani? Kimniki ekan bu? 1 350 000 so'm. 74 44 egasi. Mana, xudo xohlasa. Yana telefon qilamiz. Tog'a, yangi keldingiz. Keling, siz ham. Keling. Keling, tog'a. Bitta aralashtirib turib, bitta qog'oz tortib bering, bo'ldi. Yana klientlar hozir keldi. 12 ta. Yana 8 ta tortsa, inshaalloh, xudo xohlasa. Tortib beraylik, hoji aka. Bittami? Ha, bittadan, xudo xohlasa. Xo'p, 6,5 millionlik olgan akamizniki 10 89 ekan. Bu nomer faqat anaqa bir bu oylik uchun emas, bu годовой dagi umri chiptaga ham ajratib Xo'p, olib 13 ta. qo'yiladi 5 Hoji milliondan aka, keling, yuqorisi. tortaylik yana. Kim sherik bor edi? Ha? O'zim ham tortib beray. Qani, baxtli inson kimga chiqarkin, a? Yo, bismillohir rohmanir rohim. Ke, nochorlarga chiqsin. Mana. Ye. Qobil akamga chiqibdi. Ey, специально men tortganda chiqib qoldi. Ha. Kelaylik. Keling, aka. Hamkasbimiz bor edi. Bizdan kamomatiga olib ketgan, yozdirib qo'ydi. Qarang. Qani? 6 million 580 ming yangi Qancha? qo'rg'on. Qancha? 6 million 580 ming yangi qo'rg'on. Xudo xohlasa, kutinglar, biz boramiz deydi. Qani? Ha, YouTube'ga. Don o'tgan aka. Ha, u yozilgan. Mana hoji akam yana tortyaptilar. Voy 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 degan joyisiga mana 30 32 30 32. Gapir. Aka, siz torting, siz yaxshi tortar ekansiz. Nechta bo'ldi hozir? Hozir уже ikkita bo'ldimi? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Xo'p. 10, 1 million 50 ming so'mlik. Xo'p. 16. Onlayn sotilgan narsa bu, 17 yozuvdan bilamiz. Ha. Qani, 1 million 50 ming so'm. Aka, siz tortavering. Zo'r aka. Muhtojlarga chiqsin. Qimmatini men tortib qo'ysam. Ha. Hop, bitta ketdi, 3 ta qoldi. Ha. Oching. Mana hoji akam qo'llari juda yengil, mana iloji boricha muhtoj odamlarga chiqaryaptilar. 1 million 500 ming. Agar 77 33 1,5 millionlik savdo qilgan. O'zimni topolman. O'ziznikimi? Hozirgida. Paxta ko'ryapsizmi? Shunchalik ichida, shunchalik Yo, endi nasibiga chiqadi. Aka, akamni o'zlarini topib oldilar hozir. Keling, aka. Bitta qoldi. Men ham o'zimnikini topib qolay. Yaxshi markazga to'g'ri. Hop, ikkita. Qani? Shuncha ichida. Oching, oching, aka, oching. Va, 1 million 70 minglik. 1 million 70 ming o'zi yozilgan. Xo'p, 535 56 01 egasi. Aloqaga chiqiladi. Yana bir kishi qoldi, bir kishi. Keling, aka. Oxirgi ishtirokchimizga. Omad. 20 minut vaqt o'tkazib. Boy aka, siz ham Alloh suygan banda ekansiz, ko'ryapsizmi? Xo'p, 72 630 ming so'mlik. Bitta eshik olgan ekanlar. 88 486 80 80 12. Aloqaga chiqamiz. Xudo Xo'p. xohlasa. Rahmat kattakon. Hammaga katta rahmat. Mana akalar xolis insonlar. Mana hozir mana tovar yuklayapmiz. Mana akaga mana 5 ta deraza. Ular nima oldingiz, aka? Ikkita eshik, ikkita fort. Ikkita eshik, bitta форточка. Hozir oldilar, сразу yutuq egasi bo'ldilar ular. Aka, Xudo katta xohlasa. rahmat, hammalarga Alloh rozi bo'lsin. Ha. Лайк, подписка. Bittadan лайк bosish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, подписка tugmasini ham bosinglar. Xudo xohlasa, ish jarayonlarimiz ketyapti. Inshaalloh kimga kerak sifatli eshik derazalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalar, xudo xohlasa qilib beramiz. Bitta форточка olsanglar ham, xudo xohlasa, mana bu ishtirokchi bo'lasizlar. Xudo xohlasa, 5 milliondan yuqori savdo egalari kutinglar, yil oxirida 2 kishilik umra chiptamizni xudo xohlasa chiroyli qilib video qilib topshiramiz inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bittadan лайк bosish esdan chiqmasin.